Shunaqamisan, haydamaysanmi? Nima ko'p gapiryapsan? Hayda mashinani. Assalomu alaykum. Hayda mashinani tez-tez. Ye? Ishlamaki? Bir soat bo'lyapti. Nima bu? Ishlaring нормально qilmaysizlarmi? Siz nima unday gapiryapsiz? Bir soatdan beri kutyapman men bu yerda. Qanaqa bir soat? Qanaqa ish bu tashkilot bu? Nima bu? Kutolmay men shoshilyapman. Hayda bo'l tez-tez. Siz aka mayli, men haydayman. Siz sal muomalangizni o'g'irlasangiz yaxshi bo'ladi. 2 minutlar bo'ldi endi заказ olganimga. Bir soat bo'lyapti. Soat qarasang necha bo'lyapti soat? Men soatni bilmayman aka, siz sal Toshbaqamisan, haydamaysanmi? Nima ko'p gapiryapsan? Hayda mashinani. Tushun. Yo, to'shmay qil. Bu aka 40 kilo вес ingiz bor ekan, ketib olib bola qilib Nima qo'yaman. qilasan? Tushgin mayoqqa. Tushgin. Aka ketib olib qo'ying. Men tinch ishimni qiling, qo'ying, o'zidan ketmang. Yaxshi gap tushunmasin aka. Tushgin mayoqqa. Aka qo'ying, ketib oling. To'sh dedim men senga. Qo'ying aka, ketib oling, bir bola qilishdan qo'rqyapman sizni. Tushgin. A,